Beşinci şart. Beşinci şart. Hali qog'ozga asbob rasmini tizib, ispitanagacha yalib o'tirasan. Oltinchi shart. Oltinchi shart. Bu olti tashda qaysi birini qilasan? Hech qaysini. Qolgan variant yo'q. Hech qaysi to'g'ri kelmaydi menga. Ha, siz berganlar to'g'ri kelyapti bizga. Senga to'g'ri keladi. Nimaga? Siz yoshingiz o'tgan bir kampir bo'lsangiz, kimga keragingiz bor, qilavermaysizmi? Bu yerda yosh qari haqida gap ketmayapti. Qarang, bu sizga yana bitta shans beraman. Bitta shans beraman. Uyingizga shampunni chachib polga. Polga puni shampunni chachasiz, ashitda yotib olib, pun ispitanagacha baqaga o'xshab buni qilib, qonningiz bilan sig'onib turasiz. Yo'q. Sig'onib turasiz. Ana. Yo'q. Mana. Shartni zo'r. Ichaman. Bo'lmasam o'zingizni lishni o'g'lingizni tursig'i emas. Bilaman, o'zingizni tursigizga ichingiz chiqmaydi shunaqa xuniligidan. O'zingizni tursigingizni olib, suvga pishib, siqib suvini iching. O'g'lingizniki emas. Agar o'zingizni tursigizga o'zingizni ko'yingiz totsa agar. Ana. Ana. Qarang, 18-inchi shartni ham beraman. 18-inchi shartni ham beraman. 3 ta tuqum olib kelasiz. 3 ta tuqum. Qarang, 3 ta tuqum bormi uyda? Tuqumingiz bormi mana? Eng oson shartimiz. Tuqum bormi? Yo'q. Tuqum yo'q bo'lsa, piyoz bormi, piyoz? Yo'q. Nimangiz bor uyda? Nimangiz bor? Mana sizga osonroq shart beray. Nimangiz bor? Produktingiz nimangiz bor? Produkti. Sabzi bormi, sabzi? Yo'q. Nima bor sizda? Nimangiz bor? Nimangiz bor? Dushga kirasiz, dushga kirib, 1 litr suv olib, chotingiz ichiga quyib yuborasiz mashg'ulotda. Forrit 1 litr suvni. Quying ana. Sizga oson shart. Oson shart. Voy, variant da qo'yib beryapman, dodash, variant da qo'yib beryapman. Bo'lmasam tursigingizni olib, qarang. Bitta taxtachaga baylab taslim bo'ldik deb mashaqqa yugurib yurasiz ispitanagacha. Taslim bo'ldik. Taslim bo'ldik deb tursigingizni mashina qilib yurasiz. Tursigingizni mashina qilib yurasiz. Ana. Ana sizga, mana. Mana. Variant. Oxirgi variantim. Oxirgi variantim. Kallangizda bitta tarilka sindirib berasiz. Variant. Tarilka. Tarilga sindirib berasiz. Voy, nechta beryapman senga? Sen qana variant beray senga? Nechta beray? Shirin qani? Mayni sizga qayga qochdi bu endi? Turqinga sizga qanjiq bilad. Shirin keladi o. O'shani aytaman-da, lekin to'g'ri. Qayga ketadi bu? Bo'lmasam yog' ich. Yog' ich. Bir stakan to'ldirib yog' ich. Nechinchi latte ekanda, to'qinchinchi latte ekan u, nima u bilan? Sen qanaqa shart beray, senga qanaqa shart beray, dodas, 100 ta shart beryapman. Hali ham bo'lmadimi shartinglar? Normal shart ber qilaman. Qanday, hammasi normal shart-ku. Yo, hali shunda tumon olib bo'lsa, o'shangimda quyib turib puk ketib yutsa yaxshi edi-da. Ana piyozim yo'q deyapsan, piyoz yeb bergin desam. Produktdan ikkita katta-katta piyoz deb ber. Kichkina bo'lmasa. Katta-katta bo'lsa, mening uyimdagi piyozlar mana unda, mana unda. Men kambag'alman, kichkina bo'lsa, siz to'rtta yeysiz undan, to'rtta yeysiz. Piyoz olib kelishim kerak magazinga bor, boshqa ber. Bo'lmasam birga bir yeyman. Xo'p, birga bir shartim iti bo'ber, iti bo'ber menga. Yo'q.
Unaqa it. Yo'q, dadas, to'g'ri qil, sartdi. Sen xalqni biladsan, sen chumoq qilma. Chumoq qilma shuncha odamni. Sen bu berdi deng, bu berdim mana. Sen oldin shartimda eshit, qanday it qanday turib, bunday qayta ko'rgansan bunaqa itni? To'ra yaqi, desan. To'ray, sen unaqa itmassan, sen beparosat itsan. Sen to'ra yaqlisan. Ko'tingni unaqa likillatib kelasan oldimga. Ko'tingni unaqa likillatib, keyin vav vav deysan. Yana ko'tingni likillatib anaqa qarab ketasan. To'ra yaqlay, yana ko'tingni bunday likillatib ketasan. Sen it bo'lish oson emas. It bo'lish oson emas. Yo'q, qilmayman. Va qanaqa sabr qilasan? Men qilib berdim, it bo'lasan dedim, men bo'lmadim, bo'ldi. Sen shartingni to'g'ri qildingmi? Santimetrgacha sen so'rab olding. Santimetr surmadingsan. Surdi, men senga tushuntirdim, surdim. Surmadi. Ey, dodash. Surmading. Surmading. Shartni qil, sursam surmasam sen ya'ni ko'rib turding meni? Surmading. Sen ko'rib turding, manta shantaj qilma, o'zi hamma joydan sen shart qizib qo'yib. Shantaj qilmayman. Ani kuni ayib turgan kuni sen qochib ketding. Ayib turgan kuni qochib ketgansan, sen o'zingga javob ber. Sen o'zingga javob ber. Bir minut. Sen necha marta qochding mendan? 3 kishi o'ynatgan. E, to'xtadi. Men sen necha marta qochding? 3 kishi o'ynatgan. Quyon, quyon qil. Necha marta qochib ketding? Sen o'zingdigini talkayapti-m, ha? Keyin kelib bizga chartingni qilib. Qayerga sen kelib, hech kim ketmadi, keyin kelding yalinib kelgan. Hech kim ketmadi. Necha marta qochib ketding sen? Ya, bu qilmayapsan, chartingni qilib berdim men. Bos bo'ldi. Bos, bos. Bos, agar chest